Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Mazevs Gaming videomizda biz Minecraft 100 kun yashaymiz. Qanday deysizmi? Xullas 100 kun yashaymiz deb. Shaderda qaranglar chiroyligini. Hop, endi daraxtlarni chopib olamiz. Yum, chopib olamiz. Или siz kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Chunki men yilda oxirigacha 1K bo'lishim kerak. Hozirda obunachim 238 ta. Iltimos, obuna tugmasini bosib qo'ying. Yo, yog'ochlardan yasab oldik. Verstak или yog'och. Hop. 1, 2, 3 buni qo'yamiz va кирка yasaymiz. Кирка, aha. Endi pastga surib yuboramiz. Hali surib yuboramiz. Hozir endi buni nima qilamiz? Endi toshni kavlashni boshlaymiz. Men orada tug'ilib qoldim. Yo, bu yerdan suraveramiz. Hali men reslar yaxshi qilgan. Yo, biroz deyardi, yaxshilar. Hali yig'ilgani yo'q. Shuning uchun uzr so'rayman. Endi nima qilamiz? Ha, xullas deb. Endi bu yerda buni qo'yib qilich yasaymiz va asha spawner bor ekan. Spawner deydimi, nima deydi, shunaqa bor ekan. Bu yerda zombi ko'ryapman. Zombini ham ko'tini yoramiz hozir. Hop, boq, boq, o'ldi. Endi buni tezroq sindirish kerak. Sindir, sindir, sindir. Oh, yeah, sindirdim. Bu yerda kerakli narsa yo'q. Taqir kerakli, ko'mir kerak. Или bizada ko'mir и порох kerak ko'proq. Mana shu yerdan, hop, endi bu yerdan bizaga to'r kerak. Chunki to'rdan string kerak, ya'ni string ferma ham qurishimiz kerak, chunki biz to'rdan nima qilamiz? Savdo qilamiz va zumrad olib, zumraddan biror narsalar olamiz. Endi bu yerdan surib yuboramiz. Bu yerdan surib yuboramiz, surib yuboramiz, surib yuboramiz, surib ay. Ozgina anaqa suv olayotgancha esimdan chiqib qolibdi. Ozgina tosh olsam, chunki haligi nima desam ekan. Va кирка ga toshli. Yo'q-yu. Oz qaytib kelaman, meni temirchalarim. Bu yoqqa surib yuboramiz. Hop, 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 deb bu yerdan 1, 2, hozir 2, 3. Opa, chiqib oldim. Siz kanalimga obuna bo'lib, like bosib qo'ying, chunki men yilni oxirigacha 1K bo'lishim kerak. Atiga 1K ni 1% man hozirda. Xullas, asha mana shularni xullas nima qilishni ham bilmayman. Anaqa yasab, toshli кирка va temirchalarimga tushamiz a. Let's go! Ay, ko'tim. Las buni ham chopib olamiz a. Siz kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Meni kanalimda qiziqarli Minecraft videolar chiqadi. Obuna bo'lib qo'ying, negerga o'xshamasdan. Obuna bo'lmagan neger bo'lib ketsam, Allohu akbar. Ro'za oyida obuna bo'lib, savob ish qiling. Allohu akbar. Neger bo'lib ketsam bo'lmagan. Biza ushlaytadi boltaga. Endi bitdan surib yuboramiz. O'tirmaymiz, suramiz dedim men. Hop, men chopib olib va tepaga chiqib olamiz. Ya, bir bor sakraymiz va chiqib oldim. Endi mana shu yerlarga uy qurib yuborsam, ozgina qachish bo'lyapti, uzr. Hop, bu yerdan bolta yasaymiz. Yaxshi, stringdan qo'y jungi. Hozircha qo'y jungi yasab turganimiz yaxshi. Endi bular daraxtlarni chopib olamiz. Xullas, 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 xullas. Uzr, kasalman. Mana shularni ham chopib olamiz. Yema-yo. Ha, buni yo'qati. Короче, hop. Agar men 1K bo'lsam, yuzimni ko'rsataman. Siz obuna qo'ying, qaranglar, hozir 1, fokus ko'rsatamiz. Pastroq tushiradi. 1, hozir mana 1, 2, 3. To'q. Hop, ana uy ichida paydo bo'lib qoldik. Ili divanimiz ham bor. Xullas, mana shu divanni qo'yib uxlayveramiz, davay va nihoyat. Va ikkinchi kun bizda respawn point qo'yildi. Yeb bilmasdan buzib yubordim, ha, mayli. Yo'q, endi pastdan qilib chiqamiz. Rus kanalimga obuna bo'lib qo'ying, chunki men yilni oxirigacha 1K bo'lishim kerak. 1K obuna bo'lganlarga, shu joyga kuzatib obuna bo'lib ko'rayotganlarga kattakon rahmat. Endi bilan qo'yib olamiz. Siz kommentariyaga yozib qolding. Anime ko'rasizmi? Men ko'rardim oldin. Oldin ko'rardim, hozir 2 yil oldin ko'rganman. Bir 3 tacha anime ko'rganman. Birinchisi Solo Leveling, ya'ni yolg'izlikda daraja ko'tarib tashlash, ko'tarish, ya'ni Solo Leveling. Ikkinchisi Naruto, uchinchisi nima? Beelzebul emas, Beelzebul. Asli Beelzebul, ashuna deb yoziladi, Beelzebul deb. Beelzebul. Kulgili. Bu yerga ham qo'yib olamiz. Hop, qo'lim uchib tashlabdi-yu. Ko'rdinglar hozir. Qarab turinglar, fokusimni to'lig'ini ko'rsataman. Hop, pastroqqa qaraymiz va mana nima bu? Короче, ko'rishlar mumkin. Siz kanalimga obuna qo'ying, chunki videomizni shu joyda tugadi. Birinchi qismi albatta bu. Agar shu videoga 5 like bersa, ikkinchi qism chiqadi. Xayr, sog' salomat bo'linglar. Sizlar bilan Mazevskiy bo'ldim.